Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor, bugun birorta zamburug' topa olmasam kerak deb o'ylagandim. Bir mana bunaqa oralarga kirib hamma yoqni titkilagandim. Lekin mana bu joydan topdim. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Lekin qurtlabdi. Siz kechikibmiz. Pichoq bilan setkani yo'qotib qo'ydim ochig'i. Mana bu o'tib ketgan, lekin topdim, ko'rgandan xursandman, o'tib ketgan bu. Mana ko'rishingiz mumkin. Ichi qurtlagan. Inson olingan bilan, lekin buniga bo'lmaydi. Kimdir yerku, lekin maslahat bermayman yeyishda. Mana ko'rishingiz mumkin. Qurtlab rasos chiqqan. Kechikkanman, короче. Kechikkanman. 15 kun Samarqandda ishlab kelgandim. Vaqt o'tib ketdi o'zi. Zamburug'larning sezoni tugayapti. Mayli, ko'rganimdan xursandman. Shunisiga ham shukur qoldiramiz. Mana o'tib ketganini ko'rishingiz mumkin. Buni yulib bo'lmay qoladi. Harakat qilsangizlar.